Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men har doimgidek usta Muhammad Yusuf. Qadrdonlar, biz navbatdagi tunikafon xizmatimizni Andijon viloyati Shahrixon tumani Xidirsha qishlog'ida Ikromjon akamizni xonadonlarida, xudo xohlasa, chiroyli holatda mana yakuniga yetkazib bermoqdamiz, do'stlar. Darvozaxona ichkari shapka, ko'cha shapka козырёк lar bilan birgalikda. Ikromjon aka, siz bizni qayerdan topdingiz, aka? Xizmatlarimiz yoqdimi, aka? Nimalarga ovora bo'ldingiz, aka? Shularni ikki og'iz yurtdoshlarga aytib bersangiz, xudo xohlasa. Sizlarni endi men mana shu akam orqali topdim. U mahalladoshimizni bir ikkita joylarda ishlarini ko'rib, telefon nomerlarini tashlab ketgan ekan. Telefonda gaplashib, ishlari yoqqani uchun biz shu bolani taklif qildik. Xudo xohlasa, mana qo'llari yengil ekan. Qo'llari dard ko'rmasin. Xizmatlardan mamnun bo'ldingizmi, aka? Xizmatlardan mamnun bo'ldik. Allohga shukur, boriga shukur. Hamisha shunchalik xursandchilik qilib, anchalik xohishib ketyapti. Ishlariga omadini bersin. Rahmat, aka, Allohim sizga. niyatiga yeting. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin, aka. Rahmat. Xo'p. Xo'p, qadrdonlar, bu xonadonimizni darvozaxonasini hamda mana bu ichkari shapkalarini hamda ko'cha козырёк shapkalari bilan birgalikda xonadon egasini bir dona samaringizga ham ovora qilmagan holatda tunikafonlarni amalga oshirib bermoqdamiz. Agar sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekranda turgan raqamlar orqali biz bilan bog'lansanglar, xudo xohlasa, sizlarni ham xonadoninglarga mana shunaqa chiroyli tunikafonlarni qilib beramiz. Takliflar bo'lsa, aytaveringlar, ishlari zo'r. Rahmat, Gap aka. yo'q. Qo'llari Rahmat. dard ko'rmasin. Rahmat, aka, rahmat sizga. Xo'p, do'stlar, xudo xohlasa, vodiy bo'ylab hozircha xizmatlar amalga oshirilmoqda. Do'stlar, hammalaringga mana shunaqa chiroyli xonadonlarga mana shunaqa chiroyli tunikafonlarni qilishinglarni tilab qolamiz. Rahmat.